Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Videoni ko'rishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. 1-2-3 oktyabr kunlariga ob-havo prognozi. Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi. 1-2 oktyabrda yog'ingarchilik kutilmaydi. 3 oktyabrda ayrim joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi mumkin. Sharqiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, g'arbdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 3 oktyabrda ba'zi joylarda 13-18 metr sekundgacha kuchayishi, ayrim joylarda chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Harorat 1 oktyabrda kechasi 5-10 daraja, kunduzi 22-27 daraja. 2 oktyabrda kechasi 5-10 daraja, kunduzi 24-29 daraja. 3 oktyabrda kechasi 11-16 daraja, kunduzi 22-27 daraja iliq bo'ladi. Buxoro, Navoiy viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 3 oktyabrda ba'zi joylarda 13-18 metr sekundgacha kuchayishi, ayrim joylarda chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Harorat 1 oktyabrda kechasi 7-12 daraja, kunduzi 22-27 daraja. 2 oktyabrda kechasi 7-12 daraja, kunduzi 24-29 daraja. 3 oktyabrda kechasi 12-17 daraja, kunduzi 27-32 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax, Samarqand viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat 2 oktyabrda Toshkent, Sirdaryo viloyatlarining ayrim joylarida qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi mumkin. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat 1 oktyabrda kechasi 7-12 daraja, kunduzi 22-27 daraja. 2 oktyabrda kechasi 10-15 daraja, kunduzi 22-27 daraja. 3 oktyabrda kechasi 12-17 daraja, kunduzi 26-31 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat 1 oktyabrda kechasi 10-15 daraja, kunduzi 24-29 daraja. 2 oktyabrda kechasi 12-17 daraja, kunduzi 27-32 daraja issiq bo'ladi. 3 oktyabrda kechasi 15-20 daraja, kunduzi 30-35 daraja issiq bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat 2 oktyabrda ayrim joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi mumkin. Shamol sharqdan 5-10 metr sekund tezlikda esadi. Harorat 1-2 oktyabrda kechasi 8-13 daraja, kunduzi 22-27 daraja. 3 oktyabrda kechasi 10-15 daraja, kunduzi 24-29 daraja iliq bo'ladi. Respublikamizning tog' oldi va tog'li hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi. 1-2 oktyabrda ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. 3 oktyabrda yog'ingarchilik kutilmaydi. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 2 oktyabrda ba'zi joylarda 13-18 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 5-10 daraja, kunduzi 1-2 oktyabrda 13-18 daraja, 3 oktyabrda 16-21 daraja iliq bo'ladi. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Manba: O'zgidromet.